O'zbekiston Respublikasi tomonidan Rossiya Federatsiyasiga COVID-19 kasalligi tarqalishini bartaraf etish uchun zarur bo'lgan tibbiy buyumlar va vositalardan iborat insonparvarlik yordami yuki jo'natildi. Tafsilotlar hozirgi lavhamizda. Ko'p qirrali O'zbekiston va Rossiya hamkorligi so'nggi yillarda jadal rivojlanib, strategik sheriklik munosabatlari ishchil mustahkamlanib bormoqda. Ikki davlat rahbarlarining tashabbuslari bilan amalga oshirilayotgan ko'plab loyihalar barcha sohadagi o'zaro ishonchni, hamkorlikni yanada chuqurlashtirish hamda kengaytirishda muhim omil bo'lmoqda. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning topshirig'iga asosan Rossiya Federatsiyasiga koronavirus COVID-19 kasalligini bartaraf etishga ko'maklashish maqsadida insonparvarlik yordam yuborildi. Mazkur jarayonni amalga oshirishda asosiy vazifalar Mudofaa vazirligi, Favqulodda vaziyatlar vazirligi, O'z to'qimachilik sanoat uyushmasi hamda O'zbekiston Airways milliy aviakompaniyasiga yuklatildi. Mazkur yukning umumiy og'irligi 195 tonnani, umumiy miqdori esa 18 milliard 548 million so'mni tashkil etadi. Samolyot bortidan koronavirusga qarshi kurashishda qo'llaniladigan zarur tibbiyot vositalari joy oldi. Yukning dastlabki partiyasi Moskva shahrining Sheremetyevo aeroportida kutib olindi. Ushbu jarayon Rossiya ommaviy axborot vositalarida ham keng yoritilmoqda. Хочется сказать самые тёплые слова народу и правительству Республики Узбекистан, нашим братьям, за эту поддержку и помощь. Она очень важна для нас. Ushbu yordam uchun O'zbekistonga eng iliq va samimiy so'zlarni aytib o'tmoqchiman. Bu biz uchun juda muhim edi. Olingan tibbiyot vositalari birinchi navbatda bemorlarning tuzalishi yo'lida tinimsiz mehnat qilayotgan shifokorlar, tibbiyot xodimlariga yo'naltiriladi. Bilamizki, O'zbekistonda ham koronavirusga qarshi kurashish, mavjud muammolarni bartaraf etish uchun muhim chora-tadbirlar amalga oshirilyapti. Lekin shunga qaramasdan bizning mamlakatimizga ham yordam qo'lini cho'zishni davlatingiz rahbari unutgani yo'q. Bu olijanoblikning yuksak namunasidir. Darhaqiqat, mazkur insonparvarlik yordamining amalga oshirilishi ikki davlat o'rtasidagi do'stona munosabatlarning yanada mustahkamlanishiga xizmat qilishi shubhasiz.